Assalomu alaykum aziz do'stlar, vatandoshlar. Bugun biz Toshkent shahri, Shayxontohur tumaniga keldik. Bu yerda mana shu ko'rib turgan chiroyli Yevro stilda qurilgan uchastkani ko'rsatamiz. Uyimiz yangi ta'mirdan chiqqan. Mana bu ko'rib turganimiz bu darvoza xonasi. Uyimizning oldida yashil maydoni bor. Darvoza xonamizda yuqorisida kamera ham o'rnatib qo'yilgan. Mana arkafon patologlar oyoq ostidagi chiroyli kafeldan bo'lgan yo'lagimiz. Ve yaşlı hududumuzu çiroyli pencere reşetkadan kursayıp oladı. Bir de uzun yani parkingi var. İki de avtomaşini için joyumuz var. Taşkarıda bana bu avtomaşinamız koyup koyumuz. Yolakçamız var. Uyumuz atrafıda. İki de kanatlı çiroyli darvoza ornatılgan. Judayam sıfatlı ve kolu gül ustalar tomonidan yasalgan. Uyumuz to'liq domofon tizimi ulangan. Hovlining ichida bemalol yani 3'te avtomashina sığdırsa bo'ladi. To'g'rimizda bu chiroyli yani favora sharsharamiz bor, qamaz ishlaydi. Hovlimiz 2 ta bo'lakdan iborat. Bu tarafımızda 2 qavatli binomiz bo'lsa, yani o'ng tarafımızda 1 qavatli binoni ko'rsak bo'ladi do'stlar. Yo'lagimizni hovlining ichkaridan ko'rinishi, uyimizni yani 1 qavatli tarafımızda ham boloxona yani darvozaxona ustidagi bitta kattagina xonamiz bor, uni ham video davomida ko'rib borsangiz bo'ladi. Albatta, uyni ichini tanishtirishdan oldin qisqagina reklama. Hurmatli kanalimiz obunachilari, sizlarga muhim bir xabar yetkazmoqchimiz. Ya'ni, agarda siz o'z uyingizni yoki boshqa bir ko'chmas mulkingizni sotmoqchi bo'lsangiz, uni videoga olib bizga jo'nating va biz atigi ushbu summa evaziga 230 ming obunachilari mavjud bo'lgan 5ta YouTube kanalimizga joylaymiz. Nafaqat O'zbekiston, balki dunyoning istalgan mamlakatida sizning ko'chmas mulkingizni sotishga yordam beramiz. To'liq ma'lumot uchun quyidagi raqam orqali bog'laning va albatta barakali savdo qiling. Do'stlar, mana reklamani ko'rib oldik. Demak, biz uyning ichiga tashrif buyuramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Mana bu uyimizni asosiy kirish eshiklaridan yana bir bittasi temir eshik juda ham chiroyli qilingan. Bu yerda kuxnani ko'rsak bo'ladi. Uyimiz 4.5 sotikdan iborat va 10 ta. Demak, bu yerda birinchi sanuzelimiz, kuxnamiz yonida sanuzelimiz bor. Agaveni kotellarni ko'rsak bo'ladi. Uyimiz yangi ta'mirdan chiqqan. Aynan shu kuxnadan biz podvaldagi xonani ham ko'rsak bo'ladi. Bu yerda podvalimiz bor. Mana podval. Biz yani kuxnadan birinchi spaniyaga kirib boramiz. Patologlarimiz 380 balandlikda. Pollarimiz polisi tabiiy mahsulot, ya'ni parket pollari qoqilgan. Ushbu spaniyamiz 2 ta plastik rom o'rnatib qo'yilgan do'stlar. Yuqorida juda ham chiroyli qandilni ko'rsak bo'ladi va atroflarda galogen chiroqlarni ko'rsak bo'ladi do'stlar. Uyimizni kirish eshiklari, ya'ni ichkaridagi eshiklarimiz yog'och mahsulotdan bo'lgan. Mana do'stlar, 2 ta qanotli eshigimiz. Ushbu spaniyadan biz birinchi zalga tashrif buyuramiz. Mana bu zalimizni umumiy ko'rinishi. Ushbu zalimizni deraza romlari tashqari, ya'ni ko'chaga qaragan bo'ladi. Yuqorida yana 2 ta qandilni ham kuzatsak bo'ladi. Mana bu asosiy kirish eshiklarimizdan bittasi do'stlar. Mana 2 ta qanotli temir eshik qo'yilgan. Ushbu eshigimizni ro'parasidan biz yuqori qavat, ya'ni baloxonaga ko'tarilamiz. Bu darvozaxonaning tepa qismi hisoblanadi. Bu tez komnata qilsa ham bo'ladi, yoki mehmonlar uchun yotoqxona sifatida foydalansak bo'ladi. Yotoqxonamizni bitta derazasi hovliga qaragan, bitta derazasi esa ko'cha, ya'ni tashqari qismiga qaragan bo'ladi. Uy to'liq panjaralangan, ya'ni deraza romlarimiz panjara qilingan. Yana bir ma'lumotni aytib o'tamiz. Shunday qilib uyimizni oldi masjid bor. Mana azon ovozini eshitibmiz. Thank you.
Mana do'stlar, azonni ham eshitib oldik. Demak biz uyimizning ikkinchi tarafiga, ikkita qavatli binomizga kirib boramiz. Bu yerda 6 pog'onalik zinani ko'ramiz, yonida chiroyli panjara. Kirish eshigimiz ikkita qanotli eshikdan mana qilingan temir mustahkam eshik. Bismillahir rahmanir rahim. Xonadonga kirganimizda kattagina hovli ko'ramiz. Hovlimiz juda ham chiroyli qilingan. Mana e'tibor berishlarni so'rab qolarim. Yuqoridagi qandilni ham ko'ringlar. Juda ham chiroyli qandil ushbu hovlga joylashtirilgan. Demak, ushbu uyimizda kirganimizda o'ng qo'limizda kuxna joylashgan bo'ladi. Mana kuxnamiz. Kuxna mebellar NDF materialdan qilingan kuxna mebellar. Hattoki vitishkani ham aqlli qilib mana shu joyda yashab qo'yishdi. Bu yerda esa kichkinagina deraza rom bo'lgan. Uni yopib tashlab, hozirda mana shu polkalik shkafcha o'rnida foydalanishyapti. Bu yerda mana kuxnaga e'tibor beringlar. Kuxna stolimiz va umumiy ham birgalikda qilingan, juda ham chiroyli qilingan. Demak, kuxnadan biz chiqamiz. Kuxnaning yonida sanuzelimiz joylashtirilgan. Bu общий sanuzellardan biri. Ushbu xonadonda 3 ta sanuzel bor, 2 ta kuxna. Mana dush va kabinani ko'rsak bo'ladi, umumiy BD va unitasi ham ko'rsak bo'ladi. Xo'p, holdan biz to'g'riga chapga zalga kirib boramiz. Zalimiz juda ham kattagina. Zalda 2 ta qandil bor. Mana 2-chi qandilni ham ko'rsatayim bo'ladi. Aynan shu zal yonida ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxona, spalni bor. Ushbu zalda ham 2 ta deraza rom o'rnatilgan. Bu esa ko'chaga qaragan bo'ladi. Mana kattagina spalni. ITTV, kabelli, internet, hammasi park uchun. Sirasi kelib, ko'chib kelib yashasangiz bo'ladi. Hech qanday kamchiligi yo'q. Xonadonimiz juda ham chiroyli tarzda qilingan. Patologlari juda ham yuqori, ya'ni salkam 4 metr tashkil etadi, do'stlar. Demak, biz birinchi qavatni ko'rib bo'ldik. Endi sanuzel yondan yuqoriga va podvalga tushadigan zinalarni ko'rsak bo'ladi. Hozir yuqorini ko'rsatamiz va podvalni qilib ko'rsatib uyimizni to'liq tanishtiramiz. Zinalarimiz yog'ochdan qilingan. Bu yerda chiqamiz pripochka, ya'ni yo'lakcha. Yo'lakchadan 3 ta xona bor va chap qo'limizda sanuzelimiz bo'ladi. Birinchi o'ng qo'ldan ko'rsatamiz. Mana o'ng qo'ldagi bu qizlar xonasi, ya'ni bolalar xonasi, konditsionerlar o'rnatib qo'yilgan. Bu yerda derazalarimiz ham, ya'ni ko'chaga qaragan bo'ladi. Keyingi xona zal. Juda ham chiroyli zal qilingan. Har bir xonalarimizda deyarli konditsioner bor. Bu yerda televizor uchun ham joylarimiz qoldirilgan. Ha, internet, kabelli TV hammasi yana ulab qo'yilgan ekan. Zalimiz eshigi 2 ta qanotdan iborat, buni ham aytib o'tib ketaylik. Bu yerda bolalar xonasi juda ham chiroyli abolar tanlangan. Ushbu uyimizning yani derazasi hovliga qaragan bo'ladi, do'stlar. Patologlar deydi 3-10 baland edi. Qilingan. Demak, uni yonida esa sanuzel, ya'ni общий sanuzel. Bu yerda spalida sanuzellar yo'q, hammasi yani alohida qilingan. Albatta, videolarimizni ko'rib, sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosing, kommentariy o'zingizga yozib qoldiring. Kimgadir shunaqangi uylar kerak bo'lsa, kanallarimizni kuzatib olishlarini so'rab qolamiz. Endi esa podvalga tushamiz. Bu podvalimizga ham zinalar yog'ochdan qilingan. Podvalga tushganimizda kattagina hol, ya'ni sport zalni ko'rsak bo'ladi. Sport zal o'rnida foydalansa bo'ladi. Где-то 40 kvadrat atrofida. Balki undan oshiqroq bo'lishi ham mumkin. Ana zinadan tushganimizda chap tarafimizda katolni xonamiz va ruscha aytganda yonidagi prochnoy xona, kirish xonamiz bo'ladi. Nasoslar hamma shu yerda joylashgan. Bu esa katolni xonamiz. Endi bu yerda yana ikkita xonamiz bor. Bu ya'ni xolodniy komnata, salqin xona deyiladi.
ikra mahsulotlari, banka mahsulotlari shunda saqlab, ya'ni foydalansangiz bo'ladi do'stlar. Chiroyli polkalar qilingan. Do'stlar, bugungi ko'rsatmoqchi bo'lgan uyimiz Toshkent shahri, Shayxontohur tumani, ya'ni Gunchada joylashgan Bog' ko'chasi, Orientir Tinchlik metro. Xo'p, uyimizni yer maydoni 4,5 sotik. Xonalar soni 10 ta xona. Общий yashash yani жилой площадimiz 600 kvadrat metrdan iborat do'stlar. Albatta ekranimizda nomerlar turibdi. Xonadon egalarini bemalol telefon qilib shu xonadonni sotib olsangiz bo'ladi. Hammaga rahmat. Sog'ingiz salomat bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishga xayr. Ekran oldida ko'rishamiz. Sog' bo'linglar.